tinchlik. Islomni o'zi qarang, subhanalloh, tinchlik, omonlik, hammaga tinchlik beradi, hammaga omonlik beradi. Alloh taolo hatto haram hududlarni ham xuddi shunaqa degan. Va man dakhalahu kana amina. Kim u joyga kirsa omonda bo'ladi. Yer yuzi omonda edi. Insonlar uni fasod qilishni boshladi. Va la tufsidu fil ardi ba'da islahiha dedi Alloh. O insonlar, yer yuzi isloh qilingandan keyin unda fasod qilmang dedi. To'g'ri, bu tafsirda shirk bor, shirk keltirmang, kufr keltirmang, nifoq qilmang va obod qilib qo'yilgan yer vayron qilmang. Hech narsa yo'q, urush to'polonlar qilmang. Bir-biringizni o'ldirmang. Yerda janjal chiqarmang. Ibodatda, taqvoda yashang deb Alloh taolo insoniyatga buyurdi. Xo'p, omonlik bo'lsa, tinchlik bo'lsa, xotirjamlik bo'lsa, insonda haqiqatda salomatlik bo'lsa, ko'p narsaga erishadi. Hozir odamlar salomat bo'lay deb ming pullarni sarflayapti dollarda. Million pullarni sarflayapti. Subhanalloh. Bir kishi bir gap aytib berdi-da, ajoyib gap gapirdi. Sog'lom odamning mingta tashvishi bor dedi. Mingta tashvishi bor. To'y qilish kerak, u qilish kerak, pul topish kerak. Kasal odam bitta tashvishi bor deydi. O'ta kuchli gap bu. Agar qo'y bersa, o'sha mingta tashvishga kasal odam o'sha bitta tashvishni almashtiradi. Shuni menga ber, mingtasini men bitta tashvish senga beray, sog'lom bo'lsam bo'ldi deydi. Soppa-sog' yursam bo'ldi. Hech narsa kerak emas, shu men tashvishim deydi. Lekin hozir odamlar sog'lig'iga qaramayapti, omonligiga, tinchligiga qaramayapti. Buni doimiy muntazam bo'ladigan ish deyapti. Tinchlik, xotirjamlik doimiy ish bo'lishi kerak. Yo'q, bu doim bo'lmasligi ham mumkin. Uni sabablarini qilib turish kerak bo'ladi yer yuzida. Ibodat bilan, taqvo bilan, g'ayrat bilan, shijoat bilan yer yuzida obodlik qilib turiladi va tinchlikni ushlab turish uchun kuchlar sarf qilinadi. O'shalar bo'lib turadiki, yer yuzida Alloh izni bilan albatta omonlik bo'lib turadi, mu'minlar ibodat qiladi, yaxshi yashaydi. Payg'ambarimiz alayhisalom bir ajib hadislari bor. Insonlarning ko'plari ikkita narsaning qadriga yetmaydilar. As-sihhat wal farogh. Sihhat sog'lomlikni va farogh xotirjamlik, bo'sh vaqtni qadriga yetmaydi. Boshqa hadislari bor. Ig'tanim khamsan qabla khamsin. 5 ta narsadan avval 5 ta narsani qadriga yeting deganlar. O'shanda shababaka qabla haramik, katta bo'lishingizdan oldin yoshligingizni qadriga yeting. Sihhatika qabla saqamik, kasal bo'lishingizdan oldin sog'lomlikni qadriga yeting. Farog'iga qabla shug'lik, mashg'ul bo'lib ishlar bilan band bo'lib qolishingizdan oldin bo'sh vaqtlaringizni qadriga yeting. Uni davom ettirsa bo'ladi, bizga kerakli bo'ladigan joyi shu. Demak, inson sog'lom yuribdimi, qadriga yetish kerak edi. Hozir odamlar soppa-sog' odamlar o'zini kasal qiladigan yo'lga qarab ketyapti-da, keyin kasal bo'lib, o'sha yo'lda pul topaman deb kasal bo'lib, keyin o'sha pulga davolanyapti. Bu mantiqdan uzoqda. Inson sog'lom bo'lishi uchun atrofida Alloh bergan aql, zakovatga to'ldirib qo'ygan narsalar bor. O'shani biz o'tib ketmaslik kerak. Payg'ambarimiz alayhisalom yo'llari, sunnatlari hammasi insonni dunyo hayotida soppa-sog' qiladi. Agar sunnatga qaytilsa, yeyishda, ichishda, yurishda, mashalloh inson kasal bo'lmaydi. Tibbun nabaviy deydi. Payg'ambarimiz alayhisalom yo'llaridagi tabobat ilmi. Sunnat degani bu. Payg'ambarimiz alayhisalom sunnatlarni bajarayotgan inson kasal bo'lmaydi. Har qanday shifokor, dietolog, yo'lmasa maslahatchi, jamiki ilmlisini oldiga borib ozgina gaplashing. Men sal kasalman, bemorman, vaznim katta bo'lib ketyapti, qanaqadir xolesterin ko'payyapti, yuragim bezovta bo'lyapti, jigarim yog' bosib qolyapti, nima qilay deb ayting, u berayotgan maslahat hammasi sunnatda turibdi. Tartibli ovqatlaning, kechasi ovqatlanmang. Rasululloh alayhisalom bitta sunnatlari o'zi hozirgi kundagi dunyoni g'ami bo'lib qoldi. Kim xufton namozidan keyin gaplashsa, lag'u qildi. Xufton namozidan keyin gap yo'q, uxlash bor deganlar payg'ambarimiz alayhisalom. Va xuftondan keyin hujraga soatda uxlaganlar. Hozir ozish uchun, inson stressdan yo'qotish uchun nima qilish kerak desa, har qanday shifokor 9-10 ga qo'ymasdan uxlang deydi. Chunki kechasi 12, 11, 1 da insonning gormonlari almashadi. Haqiqiy zo'rlar uyg'onadi-da, o'lganlar yimiriladi. Siz uyg'oq bo'lsangiz, almashinuv bo'lmaydi va siz toliqasiz, charchaysiz, et qo'yasiz, simirasiz, stress boshlanadi, uyqu zo'r bo'lmasa, hamma yoq xonavayron bo'lib ketadi. Savdoyingizga uyqu normal holatga tushsin, ovqat normal holatga tushsin. Savdoga nima aloqasi bor?
Savdoga aql kerakmi? Ha, aql bo'lishi uchun uyqu bilan ovqat normal holatga tushishi kerak deyapti. Hammasi payg'ambarimiz alayhissalomning sunnatlarida. Sog'lomlik haqida gapiryapmiz-da. Bu shunday mavzuki, bu kichkina mavzu deb inson bir yengil sanamasligi kerak. Sabab bu shunaqa mavzuki Rasululloh alayhissalom yo'llarga olib boradigan mavzu. Oshqozoningizni 3 qismga bo'lib oling dedilar payg'ambarimiz alayhissalom. Subhanalloh. Hozir odamlar 3 qism oshqozonni 4 qismga bo'lib, 4 qismini ham ovqat bilan to'ldirayotgan bir paytda ortib qolsa orqasidan o'sha desertini, yana ortib qolsa buni ham hammasini keyin yo'l ekan uni ham yeb ketaylik deb turgan paytda payg'ambarimiz alayhissalom 3 qismga taqsimlab suvga, havoga, ovqatga. Ozgina ye, to'yguningcha yema. Mana shuni payg'ambarimiz alayhissalom aytdilar. O'tirganda akulu kama ya'kulul abd va ajlisu kama yajlisul abd dedilar. Men qullar kabi o'tiraman, qullar kabi ovqatlanaman deb payg'ambarimiz alayhissalom rosa kamtarlik qildilar. Hozir jamiki ovqatlanish tartibini, ratsionini tuzib berayotgan odamlar sunnat tuzib beryapti, sunnat deya olmayapti xolos. Shu sunnat payg'ambarimiz alayhissalomning yo'llari, to'g'ri ovqatlanish. Subhanalloh, to'g'ri ovqatlanish birinchi raqamli tashvishga aylandimi hozir? Har qanday sport zalga boring, men sizga bo'pti, har kuni shug'ullantiraman, lekin to'g'ri ovqatlanish yo'lga qo'ymas ekansiz, 5 yil shug'ullansangiz ham mana shunday turaverasiz deysiz. Ya subhanalloh, demak sunnat. Jamiki biz ishlarni sunnatga qaytarsak, soppa sog'lom bo'lamiz, salomat bo'lamiz va inshaalloh karim ibodatni zo'r qilamiz. Savdo zo'r bo'ladi, ilm zo'r bo'ladi, miya ko'p narsadan bo'sh bo'ladi. Miya ovqat bilan to'lib qolmaydi. Ovqat bilan to'lsa, mana uxlaydi, uxlaganda ichkaridagi zavod uxlash kerak edi-ku, endi uxlamaydi ular. Qarg'ab chiqadi. Nimaga shuncha ovqat yeding? Sanga o'xshab biz ham kunduzi yurdik. Endi sen uxlayapsan, biz endi uxlamaymiz, ish topib berding bizga. Endi bizni fabrikamiz ishlaydi deb uni hazm qilish jarayoniga o'tadi. Shunaqa katta zavod ishlaydi, endi dam olmagandan keyin nima bo'ladi? Tugaydi u. Bir pasda chatoq bo'lib qoladi. Yog'larni yopishtiradi devorlarga. Shlaklar ko'payadi. Endi qisqa qilib aytganda, sunnatga qaytilsa inshaalloh karim inson kasal bo'lmaydi. Sport bilan shug'ullansa, payg'ambarimiz alayhissalom farzandlaringizga kamon otishni, suvda suzishni, ot choptirishni o'rgatib qo'ying. Ha, o'sha davrdagi sport edi-da bu. Agar mabodo zamonaviy davrda bo'lib qolganlarda payg'ambarimiz alayhissalom nima insonni tanasiga shariatga muvofiq sog'lomlik kiritsa, albatta payg'ambarimiz alayhissalom o'sha yo'lni ham tavsiya qilgan bo'lardilar. Nima uchun? Insonlar sog'lom bo'lishi va quvvat bo'lishi, dinini, yurtini, yashab turgan manzillarni himoya qilishi uchun doim oddiy qilib aytganda formada bo'lish kerak. Ozgina formadan chiqib qolsa inson hech narsaga yaramay qoladi. Hech narsaga. Bu payg'ambarimiz alayhissalom sunnatidan tark qilish. O'shaning uchun biz hamma holatda sog'lomlik haqida gaplashyapmizmi? Omonlik, tinchlik, xotirjamlik, shularga amal qilsak inshaalloh karim yaxshi bo'ladi. Xotirjamlik, tinchlik dediga, ikkita mavzu bittada hozir. Tinchlik, xotirjamlik, salomatlik bugungi mavzuyimiz. Alloh azza va jalla soppa sog'lom mo'min bandan yaxshi qo'yadi, to'g'rimi? Payg'ambarimiz alayhissalom dedilar: "Al-mu'minul qawiy ahabbu ila Alloh ta'ala min al-mu'minid da'if." Kuchli mo'min, quvvatli mo'min, g'ayratli mo'min, zaif mo'mindan Allohga suyutilgan. Nimaga? G'ayratlisi boshqacha-da. G'ayratlisi o'zini g'ayratli tutishi uchun, shijoatli bo'lishi uchun hammasiga amal qiladi. Bitta narsani chekkaga surib, biz mana shu bandimizni endi qolganlar qolgan ish qilib demaydi. Hammasini bajaradi. Chunki u g'ayratli mo'min, bittasini ham qoldirmaydi. Va shu bilan birga atrofidagilar bundan omonda bo'ladi. Mana shu tinchlik. Inson atrofdagilarga ziyon yetkazmasa, bitta inson va hamma inson shu ishni bajarsa, dunyo tinch turadi. To'g'rimi? Hamma bo'ldi, mana ziyonim insonlarga, yer yuziga, dinga tegmasin. Ziyonim tekkandan ko'ra o'zim sekin chetga olganim yaxshi desa, yer yuzi obod bo'lib ketaveradi. Payg'ambarimiz alayhissalomning sahih hadislari bor. Imom Buxoriy o'zlari sahihlarida keltirdilar. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, "Al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi." Musulmon kim deb so'rasalar, musulmon odam qanaqa bo'ladi desalar, bizni tushunchamizda turlichada. Payg'ambarimiz alayhissalom boshqa aytdilar. Musulmon shunaqaki, qaraganingda boshqa musulmonlar uni tilidan omonda turadi va qo'lidan omonda turadi. Ya'ni u boshqalarga tili bilan ozor bermaydi, qo'li bilan ozor bermaydi. Urmaydi, so'kmaydi, g'iybat qilmaydi, bo'xton qilmaydi.
ana shu musulmon haqiqiy musulmon. Bizni ko'rinishimizda dipchi kiyib olsa yoki qanaqadir u arablarga taqlid qilib turib, ro'molchalarni o'rab olsa, yo u shunchaki internetda o'zini chiroyli ko'rsatish uchun qilinayotgan ishda. Haqiqiy musulmon boshqacha bo'ladi. Biz sunnat bilan yetishimiz kerak-da, hissiyot bilan emas, ko'rganimiz bilan emas, naqllar bilan, payg'ambarimiz alayhisalomdan kelgan hadislar bilan, ulamolarimiz so'zlari bilan, oyatlar bilan yetsak muammolarni hammasi yashirib ketadi. Payg'ambarimiz alayhisalomning o'sha gaplari haqiqiy musulmon tili va qo'lidan hamma omonda bo'ladi. Mana musulmonlar har kuni bir-biriga aytadigan gaplar nima? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Nimaga aynan shu salomatlikka, omonlikni tilaydi? Sizga Allohning salom bo'lsin, omonlik bo'lsin, xotirjam bo'ling, salomat bo'ling, tashvish ko'rmang, kasal bo'lmang, doim sog'qa sog'lom yuring, Alloh panohida bo'ling deb tilaklar bildiradi. Rahmatulloh, Allohning rahmati bo'lsin sizga. Ya'ni qiyomat kuni borsangiz Alloh rahim qilsin, dunyoda ham rahim qilsin, doim ibodatda bo'ling, tavfiq bersin va barakatuh va Alloh sizga barakot bersin. Yaxshiliklar bersin. Shunday barakali bo'lingki, osmoni yerdan barakalarni ochib yuborsin Alloh sizga. Farzandlar hammasi ichiga ketyapti duo. Bu payg'ambarimiz alayhisolamning yo'llari, bu Alloh azza va jalla bizga buyurgan islom yo'li. Agar hammamiz mana shu islom yo'lida yursak, dunyo tinch, yurtlar tinch, yurtimiz tinch, mu'minlar omonda, ibodatlari joyida, ilmlari joyida, taqvolari joyida, inshaalloh karim hammasi o'zini yo'lida ketaveradi. Buni Alloh alad davom qilsin. Dunyoni tinch qilsin, yurtimizni tinch qilsin, mu'minlar panohida asrasin, urush bo'lmasin yer yuzida, chunki ko'p norasiylar o'lib ketib qoladi. Juda ko'p ayollar beva qoladi. Juda ko'p insonlar oilasidan ajrab qoladi. Juda katta vayronagarchiliklar bo'ladi. O'shaning uchun dunyo tinch bo'lgani yaxshi. Hamma omonda bo'lgani yaxshi. Mu'minlar ibodatlarni xotirjam, maza qilib bajarganlari yaxshi. Bitta notinchlik bo'lsa, umriga ham qolib ketadi inson. Bora olmasam turaveradi. Nima qilsak bo'lar ekan endi? deb yarim yo'ldan ham qaytib kelish ehtimoli bor. Tinch tursa hammasi joyida ketaveradi. Alloh hammamiz ibodatlarimizni qabul qilsin. Subhanakallohumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka va atubu ilayk. Ya Robbi, amallarimizni qabul qilgin, gunohlarimizni kechirgin, hammamizni to'g'ri yo'lda sobit qilgin, yurtimizni tinch qilgin, dunyoni tinch qilgin, mu'minlarni panohingda asragin. Ya Robbi, hammamizni qilayotgan amallarimizni qabul qil, bu oydan gunohlardan pok holatda chiqishimizni nasib ayla. Bi rahmatika ya arhamar rohim. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من
رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. سمع الله لمن حمده.